Orka romoruyla. İkkalasının mükafatı Bersarka. Surxondaryo jonda kurashadi. Ana bu ertada kurashadi. Qolganlar o'tiradik. Bulardan keyin 4 ta paramiz qolgan, o'shalar işte kurashadi. Ana bu Kıyla kanal kaca. Gelin ya, bana oldu bakayım. Suna, gel ama. Geliver ama. Bir o kaca. Bir o kaca. Gel. Bekar. Usunca polon, davraga keling. Vali polon bilan. İşton yo'qmi? İşton. Mana mana qo'limda Husniddin Polvon Surxondaryodan deb kelgan bir necha karra respublika chempioni, xalqaro turnirlar g'olibi. Hozirgi kunda respublikamizda bosh tavafada kurash bergan Polvon Husniddin Polvon bir qarsak bo'lsin. Mana chap qo'limda Olot tumanidan Vali Polvon. Bir qarsa bilsin, ikkalasining mukofoti nima edi? Kirin bulana. Husni bilan Vali. Bir tuya 1 million puli bor. Xudo omadingni bersin ikkalangni ham. Mana bir tuya 1 million puli bilan sovrini qo'yildi. Mana shu polvonlarimizni hozir kuzatamiz. Rishat, bu ikkalasini 3 qo'l qo'ying. Undan keyin mana aytaman. 3 qo'l kurashtiring. Bularni hakami
Rishad Polvon 3 karra olimpiada prizori, 2 karra jahon chempioni. Bir qarsak bilsin, jondor farzandi. Olamadingiz. Halollab. Ana sha kurash yetirgan kurashchilarni olib kelgan Nasirlo 1 soatdan beri kurashyapti. Ber olib kel. Bo'ldi. Yiqsa shu vaqtgacha qaytdi. Olib kel berga. To'xta, to'xta. Olib kel. 100 ming so'm, 100 ming so'm pulini bering. Chiqsin davriga. Shu takamiz o'zlari sudyalik qilyaptilar bularga. Kel polvon. Sher yana ham tartib buzilibdi. Jamshid aka o'sha yoqqa boring, o'zingiz o'sha yoqqa kelib ana berib o'tiring. Ana shera keling siz. Yaqinlar qilib. Nima bo'lyapti? Bellashtirasan ki. Xo'pmi? Qara bir qo'l qo'l ko'rasan. Nima bo'ldi? Botir aka, to'xta. Jonka polvonimizni olganlari halol bo'libdi. O'rtaga qo'yilgan hakam halol bo'lsa kesin vali polvonga. Chiroyli bo'ldi birasan. Ichki ishlar xodimi. Ey, sherni tartibga keltiringlar, yana kelibsizlar. Olinglar orqaga. Bir tuyoni akamiz halol qilib oldi. Aka, muborak bo'lsin. Mana akamiz. Bir otini getiring 1 million puli bilan. Rishod polvon bering. Bo'ldi, o'shoqda o'tiringlar, kelmanglar. Marfas keldi oraga. Qolganlar o'tasiz, davri. Ey, bu yoqqa chiqinglar. Chiq. Chiq bu yoqqa. Beraki, mana bu xorazmlik polvonni ham Botir aka berakiring. Endi qaysi polvon yiqilmadim deydi. Hammasi yiqilmadim deydi. O'rtaga qo'yilgan hakamni gapi gap. Savra aka, Barno aka, nima bo'ldi hozirki bularni harakati? Halormi? Halor, bir qarsak uchun. Halor ber. Omadingni ber, keyingi davrada kurashasan. Mukofotim ularni nima aytdi? Buniki, hali sherniki. 1 million pulini bering, sherdan hech kim ketmasa u yoqqa kurash bo'lmaydi. Hamma ketsin o'sha yoqqa. Mirfayz bilan bu yoqqa chiqsin, qolganlar kelsin. Hamma kel bu yoqqa. Kel beram. Mana. Berni tartibga keltirib, ketsin 5 metr orqaga bilan bosib keldik yana ber Davron. Nima qilyapsizlar? Bor orqaga hamma. Tursin ham. Tur orqaga ket. Tur bor o'sha yoqqa chiqib ket. Hamma chiqsin. Tez-tez. Chiq hamma. Tez-tez. Borasanlar. Ketish shu yoqqa. Turi. Marfayz polvonmi? Halor bo'ldimi? Bering sarkasini. Navoiylik polvonga bir qarsak bo'lsin, olqishlabdi. Bor, hech kim chiqmaydingizdan kurashma. Chiqib o'tir yoqqa. Kurashding san, o'nta kurashding. Kel beran aytkalasi. Bularning mukofoti bir tuya 1 million puli bor. To'xtata, men e'lon qilaman. Samarqanddan Jonka polvon. Jondordan Jonabek polvon. Ikkalasini mukofoti bir tuya 1 million puli bor. Ana shu o'rtada o'rtaga kurashdir. Bo'ldi, mukofotini olib ber. 200 ming puli bor. 300 ming qilib ber bo'lmasa. Valini mukofotini bering 1 million bitta otini. Berdingmi? Ha!
Quloq solinglar. To'xtating kurashlarni, Mirfaz. Hamma kurash tutayotganlar to'xtab joyida o'tirsin. Ana shu yerni bo'shatmasak kurash bo'lmaydi. Ana buqa shuni olishayotganlar, olishayapti. Mana Botir polvon bilan Shahzod polvon kurashadi hozir. Qashqadaryodan Botir polvon, Buxorodan Shahzod polvon. Mukofot. Bir qichqir 300 ming puli bor. Ana shu yerda Rishat sudyalik qilishlar. Muydun olib borishlarga. Halor, maladis. Halor, bir qarsak besin. Mirfaz polvonga. Bu tey uchun qancha xizmatlar qilgan bu polvonga. Olqishlaylik bir. Jondorning polvonlarga. Tuyasini ketiring. Tuya aytdim o'tdimi? Zotingiz halol bo'lsin aka. Oti bilan 200 dollar pulini ketiring. Shodmon aka. Surxondaryodan izidan talab qilib isming kim? Ibrohim polvon chiqdi. Bir qarsak bo'lsin. Kurashasanmi Mirfaz? Kurashasan. Damingni ol, zotingni olib aylantir davrani. Mana Mirfaz akamizga Surxondaryolik polvon talab qilib chiqdi. Akamiz hozir bir damlarni olib, nasib bo'lsa yana olishadilar. Abdurayim polvon g'alaba qozondi. Talab qilib izidan Og'abek polvon chiqdi. Ikkalasini mukofotlab bitta qo'chqor. Otam kishnab kelyapti. Mana otlari. Mana Mirfaz akamizni otlari. 200 dollar pullari bilan. Yaxshi kunlaringga, to'ylaringga bel bo'lsin. Inshaalloh. Mana akamizning shogirdlari ekan. Mana otchalari otmisan ot ekan. Akamiz zotlari halol bo'lsin. Jasur. Qani kesin beradi. Jasur polvon.